Yo, hammaga salom, sizlar bilan yana man Fulloch. Bugun hamma bilan o'ynab ko'ramiz. Qara, unda. Man shu joyga ahamiyat beramiz. Nimadir uchib kelayotganini man his qildim va man o'zim birinchi navbatda push qilib kill olishga harakat qildim. Va albatta ko'rganingizdek first bloodni o'zim oldim. 1-0. Вообще gap bo'lishi mumkin emas. Bo'lgan mana shu yerda juda chiroyli ketdi mandan, lekin asosiy o'yinlar hali oldinda, ko'ramiz. Вообще gap bo'lishi mumkin emas. Okamiz ham manimcha bu o'yinga juda qattiq tayyorlangan bo'lishi kerak. Va bu yoqda ko'rishingiz mumkin, сразу qo'llashmachoq boshlanib ketdi. Men okamizni bitta quvladim, okamiz qochishini ko'rishingiz mumkin qanaqa qilib. O'zim yetolmaganimdan keyin oxir zaharlarimni o'zi o'ldirdi. O'yinni ko'rib okamizni bot deyishingiz mumkin. Pastda profilini ko'rsangiz bila olasiz botmi yo игрокligini. Va oxirida ko'rishingiz mumkin, bir amallab okamizdan yutdim, lekin juda yaxshi profil ekan. Nima ham deymiz, okamizga keyingi o'yinlarda omad tilab qolamiz. Qani, go unda.